Men dahoman. Shu videoni, shu o'yinni o'ynab 31 yaqinlaringizga tashlab qo'ying, лайфхак. O'rtoqlar, bu o'yinni o'ynab bilganlari лайфхак. Yana 10 ming so'mda qaman hozir. Yana qarang, yaxshilab ko'ring. Oldina 3 marta, orqaga 3 marta, o'ng tarafa 2 marta. Endi qarab turing. Nishatdim. Yana bir aytib beraman, qara. Oldina 3 marta, orqaga 3 marta, o'ng tarafa 2 marta. Endi qarang, yana bir o'ncha qilamiz. Nishatdim, qarang. Oldina 3 marta, orqaga 3 marta, o'ng tarafa 2 marta. 10 000 so'm tashladim, o'rtoqlar, yana ham 2 nam bor. Men dahoman. Erkak odam omadi bilan o'ynashib bo'lmaydi, o'rtoqlar. O'na necha o'ncha kutdim, qaranglar. 5 tana o'ncha kutdim. 10 ming so'm. Ishatdi. Yana o'zi 10 ming so'm 5 tana o'ynash uchun imkoniyat beriladi. Ataxon supermarketni oldina kelsangizlar, shu yerda shunday narsa ishlab turibdi, o'rtoqlar. Oldina 3 marta, orqaga 3 marta, o'ng tarafga 2 marta. Bu videoni o'ncha kutib ololmay yurgan yaqinlaringizga tashlab qo'yinglar. Лайфхак.